Tanishing, Vittoria Bueno, Balet Akademiyasi osmonidagi yangi yulduz. Qo'lsiz, ammo mohir raqqosa. Braziliyalik yosh balerina bugun ko'pchilikni ilhomlantirmoqda. Men uchun qo'llarim shunchaki bir qism. Ularni go'yo o'z o'rnida turgandek, nigohim bilan kuzataman. Ammo qo'lsizlik qiyinchilik tug'dirmaydi. Ularga hatto ehtiyoj ham sezmayman. Vittoria raqs unga kuch-quvvat baxsh etganini aytadi. U boshqa raqqosalarga ham yordam beradi. Bozorlik qiladi, pardoz andozida ko'maklashadi. Ko'cha aylanganda odamlar kelib, uning yengini ko'tarib qo'liga qarashadi. Qizimning nogironligini o'ylab qo'rqaman, ammo odamlarning unga munosabati meni ko'proq qo'rqitadi. Instagramda 150 mingdan ko'proq o'quvchisi bor Vittoria boshqalarga o'rnak bo'layotganidan xursand. Mening raqs tushishim nogironligi bor odamlarni ruhlantiradi. Ular nogironlik shunchaki arzimas narsaligini ko'rishadi. Biz undan ustunmiz. Orzularimiz sari intilaverishimiz kerak.